O'simliklar karantini va himoyasi agentligida kinematografiya agentligi va O'zbekiston kino arboblari ijodiy uyushmasi hamkorligida ma'naviy ma'rifiy tadbir tashkil qilindi. Unga o'zbek kino san'atining atoqli ijodkorlari O'zbekiston xalq artisti Rajab Adashev va kinoaktrisa dublyaj ustasi Barno Qodirova taklif qilindi. Ular kino san'atiga qanday kirib kelganliklari, eng sara rollari, shuningdek dublyaj jarayonining o'ziga xos jihatlari, mashaqqatlari xususida ma'lumot berishdi. Dublyaj ustasi Barno Qodirova o'zi ovoz bergan seriallar multfilmlardan parçalar icra etib bergani yig'ilganlarga manzur bo'ldi. Abdullajonda men ham o'ynaganman, lekin hech kim bilmaydi uni. Shunda majlis qiladi-yu, kemper momo o'tiradi, hamma oila a'zolari o'tiradi. Ey, masalan, filmni kelgan epizod. Keyin men shunda orqaga qaraymanda, ular otdan tushsalar ham egardan tushmaydilar deyman. Bo'ldi, shu bir og'iz gapim. Shuning uchun borganman syomkaga qarajabki. Ayniqsa aktrisa tomonidan o'qilgan ota-ona, inson qadri, muhabbat to'g'risidagi bir-biridan ta'sirli she'rlar barchaning ko'nglini xushnud etdi. Oshiqjon